Sizler olan programına soğaz uz kanalı var. Ben Özbek Hacker. Bugün video rolikimiz udar video roliklerden biri bo'ladi. Yani Xium sim kartası işletayotganlar uchun aynı da video ko'rishlarini boshidan oxirigacha ko'rishlar tavsiya qilaman. Agar video yoksa like bosib, agar kanalimizga yangi bo'lsangiz podpiska, yani obuna bo'lishni va qo'ng'iroqcha yoqib qo'yish unutmang. Dostlar ya Xiaomi internet tezligi past to'g'ri ammo internet vizlom qilamiz o'z qilib ko'rsataman dostlar sizlarga yani internetni bezlimitli internet dostlar oddiy aytganga cheksiz internet qilib ko'rsatamiz dostlar hozir sizlarga Xiaomi ilovasiga kirib boshiga o'zim shotimni ko'rsataman dostlar men hozir Xiaomi internetida turaman chunki men uje vizlom qilib bo'lganman. Bu bo'limidan aloqa bo'limiga o'tib sizlarga ko'rsataman do'stlar. Mana tepasiga o'zi yozuv bora turibdi. Xizmat faol emas, balansingizni to'ldiring deb do'stlar. Mana obnoleniya qilamiz. Do'stlar, hozir ko'rishingiz mumkin, birinchi karta qo'yamiz, ikkinchisi Beeline. Men hozir birinchi sim karta, ya'ni Xiaomi sim kartasidaman. Endi YouTube ijtimoiy tarmog'iga kirib ko'ramiz do'stlar. Qani bu ijtimoiy tarmoq ishlayaptimi yo'q? Birinchi mana shu kiram shu videoga. Dostlar internet vabshim kapsulsiz ishlayapti. Mana ko'rishingiz mumkin. İnternet tezligi. Xiaomi. Endi dostlar Instagramga kiramiz. Ko'pchilik foydalanadigan tarmoq bu ham. Smart Life. Kirib ko'ramiz. Ana. Ya o'zi ya'ni Camila deva, короче, o'sha. Ko'rishingiz mumkin. Ha do'stlar, ijtimoiy tarmoqlar, ya'ni Instagram ham ishlamoqda. Do'stlar, endi Telegram ijtimoiy tarmog'iga kirib ko'ramiz. Biror bir narsa yozib ko'ramiz. Do'stlar, Telegram ozgina oqsoqlanyapti, ya'ni Telegram faqat salgina sekin ishlayapti, qolganlari yaxshigina internet tezligi ishlab. Do'stlar, endi ko'p vaqt cho'zmasdan sizlarga qanday buni amalga oshirganimni aytib o'taman, do'stlar. Do'stlar, bizga Sukre VPN programma kerak bo'ladi do'stlar. Bu programma video opisaniyasida bo'ladi. Yuklab olishingiz mumkin. Men faqat Android versiyasi uchun qoldiraman do'stlar. Adashmasam App Store uchun, ya'ni iPhone telefonlar uchun App Store'da bo'lishi kerak. Do'stlar, ya'ni shu programma kirganingizda shunday holat chiqadi va sizlar bu sizlar bunday emas, mana shunday holat chiqadi va bu bo'limdan bittagina connect tugmasini bosasiz. Bo'ldi do'stlar. Mana bunimda avtomatik agar o'tsa sizlarga avtomatik tugmasi bosib qo'yasiz. Do'stlar, menga o'tmadi. Do'stlar, endi Play Marketga kirib ko'ramiz. Ya'ni mening jiyanim birinchi bo'lib bergan savoli ya'ni Play Market ishladimi degan savol bo'ldi. Do'stlar, ko'rib turganingizdek Play Market ishlam internet tezligi sekinligi uchun unchalik ishlamadi. Do'stlar, lekin Telegram, Instagram ishladi do'stlar. Do'stlar, kelinglar endi TikTok ni ham sinab ko'ramiz.
Dostlar, yani browser, internet, ya browser ham işlemezken internet tezliği pasli kılaptı ya bol basa işlemeydi. Ya bu nasıl ya bu nasıl dostlar? Dostlar, hulla şu bilan bugünkü video rolikimiz ki yakoya sevs. Eğer video rolik yok kam olsa like basa. Eğer sizler de şu video yani şu klip görgenler sen okşamasa dislike basıp komentarı yazışı unutmayın. Dostlar, eğer okşasam komentarı yazışı. Dostlar, kanalımızı yeni bulsanız patbişken abone olup kongroşta dokunmasın yok koyuş esten çıkmasın. Çünkü bizim yeni video roliklerimizi utkazı yubarmaysanız.